kam odam taklif qilingan. Mana shunda Amerika stilidagi to'y. Bu yerda gapirmaslik kerak, bu yerda mazza qilib tomosha qilish kerak. Sigaretlarini chekib, hatto xonasining uyida o'tirgandek mazza qilib o'tirishadi. Bu yerga to'yga emas, dam olishga kelish kerak ekan, qarang. Mr. Otabek TV kanaliga va New Jersey'ga o'zbek ona to'yiga xush kelibsizlar. Bugun o'zbek Amerika to'yi desam bo'ladi, chunki uylanayotganlar o'zbeklar, lekin to'y Amerika stilida. Nima uchun? Chunki ko'rib turibsizlar, mana har bir stolda mana 1 2 3 4 5 6 7 8 kishi, mana stolgacha ko'p emas, 1 2 3 4 5 6 kam odam taklif qilingan, ya'ni bu mana shunda Amerika stilidagi to'y. Bizda bilasizlar-ku, agarda bizda to'ylar bo'layotgan paytda eng o'sha New York to'sida ham minimum 300-400 odam taklif qilinadi. Haligi tanishimi, tanishimasmi, qo'shnisimi, katta xolasimi, kichkina xolasimi, hamma taklif qilinadi. Lekin Amerikada aynan American needs-larni o'zida bunaqa emas. Eng yaqinlari taklif qilishadi va bugun mana shunday to'y. To'y boshlanishiga sanoqli daqiqalar qolgan. Butun to'yni sizlarga ko'rsatib berishga harakat qilaman. Kelinlik yo'lini ko'rsatmagan holda, chunki bu narsani privacy deyishadi. Bu yerda bugun mana Qosimjon, bizda san'atkorimiz. Qalaysiz? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Bugun yaxshilab qidiramiz ekanda, xudo xolasi. Bugun konkurslar, demak, kelinlik yo'q, ashulaytada, adashmasam, ikkita ashulaytada. Ham vals, ham ashula, lekin bu narsani sizlarga ko'rsatamiz yoki ko'rsatmaymiz, bu narsani kelinlik yo'ridan so'raymiz. Agarda videoni oxirigacha ko'rsanglar, balkim bu narsani bilib olishingiz mumkin. To'g'rimi? Agar kelinlik yo'q ruxsat bersa. Rahmat. Demak, atrof ko'rsatmoqchi, mana bu big drive'lardan chiqib, eng zo'r videolarni va vaqt storylarni oladigan inson. Shunday-a? Qalay, ishlar yaxshimi? Yaxshi, xolosiki. Vobshe, bu chiroyli joy ekan, nihoyatda. Qarang, chiroyli ekan, lekin zo'r chiqadi. Bu yerda, lekin New Jersey birinchi marta kelyapmiz. Vaqtchi. Nima deydi? Amerikanskiyda, chist amerikanskiy, xudo xolasa, rolikda endi. Urushamiz, urushadi, qanday chiqsin. Sizda v shoki bo'ladi hozir. Rahmat. Xo'p, rahmat sizga. Mana, demak, aforamlaydigan ko'rib turibsizlar, jebr tabdavo o'zligi degan narsa yo'q. Oddiylik, lekin juda ham akkuratni mana hali aytadigan saf bo'lsin. Ishirchi. Mana shunday. Demak, xorsligi ko'chani ko'rsatmoqchiman. Atlantika okeanini shundoqqina, demak, quyida joylashgan ushbu to'yxona, endi to'yxona emas, bu mehmonxonadagi joylashgan restoran. Quyida. Tashqarida ovoz nihoyatda yomon, chunki shamol va okean, lekin bu yerda gapirmaslik kerak, bu yerda mazza qilib tomosha qilish kerak. Ketdik. Bassinlari, plyajlari, mana marhamat. Bu yerga to'yga emas, dam olish kelish kerak ekan, qarang. Bu yerda tomosha qilamiz. To'y boshlanguncha mehmonlar shu yerda o'tirib, kokteyllarini ichib, sigaretlarini chekib, hatto xonasining uyida o'tirgandek mazza qilib o'tirishadi. Bu yerda tomosha qilamiz. Dalalar tomoshim sar qopdi. Bepoyon okean. Marhamat. Tomosha qilib o'tiraman. Mana shunday.
to'yni birgalikda tomosha qilamiz va hozirdan like bosib qo'yamiz. Butun to'y sizlarga yoqadigan bo'lsin. Demak, to'yni tomosha qilishni boshlaymiz. Joyini sir ko'rsatish mumkin emas bo'ldi chunki privacy deyishdi, xohlamaymiz deyishdi kelin-kuyovlar, demak, butun to'yda demak YouTube'da qo'yishib deyishdi. Endi nima qilamiz? Ularni xohishi. Konkurslar bugun juda ham zo'r bo'ldi. Kelgan mehmonlar, boshqa shtatdan kelgan mehmonlar, juda ko'p boshqa shtatlardan mehmonlar bo'lishdi. Ispaniyadan kelgan mehmonlar bo'ldi. Hammasi o'zbekcha milliy raqs maza qilib o'ynashdi. Qolaversa to'y juda ham zo'r bo'ldi. O'zi biz o'rganib qolganmiz Nyu-Yorkda. Demak, noshkurlik qolmasin, lekin deyarli hamma to'ylar bir xil tarzda o'tadi. Shunisi ham yaxshi albatta. Lekin biz boshqa shtatlarga va mana shunday Nyu-Jersey kelgan paytda, demak, biz xuddi umuman bir boshqa sayyoraga borib qolgandek to'y o'tkazamiz va uch marotaba mazza qilamiz. Mana shunda, chunki bu yerda boshqa shtatlarda o'tkazilayotgan o'zbekona to'ylarni yashdi umuman boshqacha. Mana shunda. Demak, Atlantika okeanini ovozni eshitgan holda
va mana shu to'yni yor-yor bilan hozirda tugatdik va ushbu videoni ham muvaffaqiyatli tarzda hozirda tugatamiz. Qadrli do'stlar, ushbu video sizlarga yoqqan bo'lsa, iltimos bitta like sizlarda o'rilib ketsin, faqat dislike bilan adashtirmagan holda. Eslatib o'taman, bizda yangi ikkita kanal bor. Bu Mr. Otabek Times va Mr. Otabek Interview. Times kanalida siz ilk, demak, ijodimni, qolaversa premyeralarni tomosha qilishingiz mumkin. Interview kanalida senzurasiz bo'lgan suhbatlarni va bizning asosiy Mr. Otabek TV kanali. Ushbu kanalga obuna bo'lmoqchi bo'lsangiz, albatta bepul tarzda hammasi. Ushbu videoning tagida qizil tugmacha bor. O'zbek tilida yozilgan obuna bo'lish, rus tilida podpisatsiya, ingliz tilida subscribe. O'shani shunaqa bosib qo'ysanglar, oldida qo'ng'iroqcha ham bor. Uni ham bosib qo'ysanglar, demak, har safar biz yangi video qo'ygan paytimizda sizlarga xush xabar keladi. Mr. Otabek TV kanalida yangi video qo'yildi. Nima ham dedim, Mr. Otabek TV kanalida va New Jersey dagi o'zbekona to'ylarda ko'rishganda, ko'rishguncha.